Assalomu alaykum aziz do'stlarim, choy ishlamandalarim, sizlar bilan bugun biz choynaklar haqida gaplashamiz. Nima? Choynaklar? Ha, to'g'ri eshitdingiz. Choynaklar haqida gaplashamiz. Demak, biz xalqimiz orasida keng foydalanadigan asosiy 3 ta choynak turlarini tanlab oldik. Bulardan biz sizlarga afzalini tavsiya qilib qolamiz. Shisha choynagimiz choyning rangini juda ham chiroyli ko'rsatadi. Asosan gostinniy choynak hisoblanadi, ya'ni mehmonlar uchun, lekin choyning mazasiga bu choynagimiz ta'sir qiladi. Tunika choynagimizga keladigan bo'lsak, choyning mazasini yaxshi ushlaydi, lekin choyning rangini tez to'qarib ketishiga sababchi bo'ladi. 3-chi choynagimiz eng afzali hisoblanadi, ya'ni sizga taklif qiladigan choynagimiz chinni choynak. Choyning ham rangini ham mazasini sof holatda sizga yetkazib beradi. Bu choynaklarni biz 5 balli sistemada baholadik. Demak, 3 ball, 4 ball, 5 ball azizlar. Chay sekretdan uzoqlashmang. Choyning barcha sirlarini sizlar bilan biz bo'lishamiz. Obuna bo'ling va like bosing.